Assalomu alaykum, hurmatli Chora va Xaos obunachilari. Mana sizlarga YouTube portlatadiganidan bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin. Assalomu alaykum Elmir aka. Odil aka, yaxshimisiz? Ha, Xudoga shukr, alhamdulillah. Zo'ri, Allohga shukr. Mana bugungi sana 21-chi yanvar haftani hurmatli obunachilar. Shanba kuni. Hakikaten mali udarı. Ura degani mana. Rossiyskiyni originalidan bu. O'rtoqlar, jonivorlar. 40 litrga. Maşallah. Kanalimizga mehmon bo'lsanglar, podpisasi tugmachasini bosib, obuna bo'lish esinglardan chiqmasin. Hurmatli obunachilar, Toshkent viloyati Qibray tumani madaniyatda joylashgan fermamiz. Mana sigirlarni e'tibor beringlar. Maşallah, zor. Hakikaten zor. Oy, lapi. Ha, en zakazge. Hiç yattı yok da kalırsa, oy, kibere sana. Hop çıkayım lan hara gitsin ya. Süpet kılışımız geri. Boğaz apça içti bu. De, de ki. Ağıl kanında. Ağızı ge, okey, ağızı ge. Ha. Kuda kalırsa, keçi yükümü 25'li bir yerde. Bugün günkü ucu ko'paydi xudo xolisi. Ko'payapti? Ha, egasi xudo xolisi 40 tega degan buni. Alloh. Hozir mana o'chi. Olgan insonlar, sotgan insonlar ikki tara baraka topsin. Mana hurmatli obunachilar. Bular narxini aytamizmi? Bular narxi bebaho aka, o'zingiz kelib buyurib turadi. Mana jonivor. Bular narxi aka. Bu tuqqa tuqmagan. Boğaz. Boğazı? 45 litre. 45 litre. Hürmetli abunacılı. 45 litre. Bana boğaz var yani. Peki. Hiç karınca. Geldi bana. Oyna şahzada oyna. Demran ikinci rak açın dedi. Maşallah. Göstermesin. İkinci sigirimiz 45 litre. Oy! Hop gelin. Mami, ma tarafta birinci qoringa. Vistipkaga, vistapkaga chiqadigan. Jonivor, maşallah. Ana. Labe. Mana Odil aka. Ho. Baraka bo'ldi. Mana aka. Ara sensin. Molim bor bo'lsa, molim bor degandi mana. Birinchi qoringa. Alloh xayrli qilsin o'rtoqlar. Birinchisiga bu, nariga ikkinchisiga, okey? Mana ikkinchisiga. Bo'g'oz variantlar. Yetib bugun erta tug'argan-a? Xudo xolasi, mana. Jonivor, mashalloh. Kinidar bilan sotdi. Mana hurmatli obunachilar. Mana qiling. Odil aka. Jonivor. Hakikaten zorunu soru geldi. Bu 30 tege, 35 tane mi? 30 tege kadar oldu. 30 tege. Allah nasip etsin. Mami şaklı şaksız bu lan. Oyun kuat. Hey, hey. Mene. Yürüşünü karayın. Ay kirke. Ay canavar. Mana o'rtoqlar, bakki qaranglar. Maşallah. Ko'z tegmasin. Hammani xonadonida havas qilganlarning xonadonida. Shundoq sigirlar to'lib tursa. Mana hurmatli obunachilar. Parkatdan ham kelishgan hoji dodalarimiz ko'rib olish maqsadida. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin. Moling bormisa, bor deydiganini. Ay jonivor. Ismi Gul. O'zi maqtaydi. Ismi Gul buni, ismi Gul. Jonivorni qarang. Qayda bu yoqqa qarang. Mana bu tiksiz qo'yish kerak. Egasi naqdmi mana? A jonivor. Mana jonivor. Mana ko'rishyapti shuni hoja kamgina. Bular hammasi sotiladi. Hurmatli obunachilar, mana narxini, narxlari
tepada gaplashamiz. Nech pul narxi? Tepasida odil aka bilan. Kelish suv o'lcham otdi bular, aka. Telefon qilsa, qilsa tepasida kelishsa gaplashaman. Okey. Bo'ladi. Narxlashmayman. 40 taga 45 ta 45 ta 30 ta 30 litr, mana qaranglar, turishini. Jononni. Okurur nodir mana. Shoxlingni. Shoxlingni okurur. Okururlar, kanalimizni qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar, hurmatli obunachilar. 95 li mana. 3-8 05 55 raqamiga Telegram orqali chet el chet davlatda yurgan akukalarimiz gaplashmoqchi bo'lsa, Telegram orqali chiqishingiz mumkin, murojaat qilib, screenshot asosida bemalol gaplashasizlar. Chap qo'lingizga 30 litrga, 45 litrga, mana bu shoxli 40 litrga. Mashalloh mana. Sal kun qorong'i tushib qolganligi sababli effektimiz sal qiyroq chiqyapti. Mana hoji dodam. Yetdi mana polvonlar. Ay jonivor buni yurishlariga yetib. Ali ko'kkuz hoji dodam parkatdan. Cho jonivor. Cho. Sizlarga e'tibor bering buni. Cho. Cho. Mana. Haqiqatdan ham zo'r. O'ylamasin, oyoqlari tushib qoldi. Ya bo'yi katta o'zi anaqaligi bilinib turibdi-yu. Ichkari olib ko'rsatib beraman. Setki chiqsa mana. Ko'rasiz, cho jonivor. Juda ham ziyrak ekan. Bo'yningizga sutdor. Birinchi qoringa shunchalik yelin soldi, ikkinchi qoringa endi tomosha qilasizlar. Chu. Chu. Mana 3-chi 45 litr 8 oydan o'tgan, bu 10 kunlik, 15 kunlik bora.